assalomu alaykum hammaga siz husanov kurshid kanalida kimyo fanidan video darslar to'plamini tomosha qilyapsiz demak ushbu kanalda kimyo fanidan boshqa mavzulardagi ham video darslarni topishingiz mumkin bugungi mavzuyimiz elektroliz qonunlari ikkinchi qismi ho'p eslatib qo'ymoqchiman kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar yangi chiqadigan video darslarni ham tomosha qilasizlar va agar o'tkazib yuborgan bo'lsanglar yoki ko'rmagan bo'lsanglar playlistlarda barcha mavzulardan video darslar bor o'sha playlistlarga o'tib kanalimga obuna bo'lib playlistlarga o'tib boshqa o'zingizga kerak bo'lgan mavzudagi kimyo fanidan video darsni topib tomosha qilishingiz mumkin Xo'p. demak bizani bugungi darsimiz elektroliz qonunlari ikkinchi qismi birinchi qismini agar ko'rmagan bo'lsangiz tepada o'ng burchakda sizga informatsiya chiqadi o'sha videoga o'tishingiz mumkin o'sha videoni birinchi ko'rishni maslahat beraman agar uni ko'rgan bo'lsangiz demak mana shu videoda davom etaveramiz elektroliz qonunlari ikkinchi qismi faraday qonunlari haqida bo'ladi bugungi mavzuyimiz demak boshlaymiz faradeyni birinchi qonuni demak elektrolizni birinchi qonuni yoki faradeyni birinchi qonuni elektroliz vaqtida anodda oksidlangan yoki katodda qaytarilgan moddaning miqdori elektrolit eritmasi yoki suyuqlanmasi orqali o'tgan Demek, moddana, mokci, tok kuchiga to'g'ri proporsional bu birinchi qonuni tok kuchi demak anodda yoki katodda oksidlangan yoki qaytarilgan moddani miqdoriga to'g'ri proporsional deb tushuntirmoqchi bu qonun qancha katta tok kuchi o'tsa shuncha ko'p miqdorda modda oksidlanadi va qaytariladi demoqchi ho'p bu tenglamani bu qonunni demak tenglamasi ham bor ya, ya'ni miqdor deganda massa olinadi ya'ni oksidlangan modda yoki qaytarilgan moddani massasi demak qu bu kulon bu zaryad ya'ni ə, tok miqdori desa ham bo'ladi o'sha va k ga ko'paytirilgan o'sha k bu yerda elektro kimyoviy ekvivalent demak pastga yozaman nima nimaligini m bu massa demak massa katodda yoki anodda oksidlangan yoki qaytarilgan moddaning massasi bu demak ku bo'lsa bu birligi kulon va bu zaryadni bildiradi ya'ni tok miqdori yoki bo'lmasa tok miqdori tok miqdori bu hop k bu elektrokimyoviy ekvivalent elektro kimyoviy elektro kimyoviy ekvivalent ho'p do'stlar oddiy ekvivalent bilan elektro kimyoviy ekvivalentni nima farqi bor biza ekvivalentlar mavzusida demak kimyoning asosiy qonunlari mavzusida ekvivalentlik qonunida ekvivalenti qanday qilib topish kerakligi haqida gaplashganmiz ya'ni ekvivalent bu mana bu yoqda eslatish uchun yozib o'taman hop ekvivalent bu modani demak nisbiy massasi bor edi yoki molekulyar yoki atom bo'lishi mumkin edi ho'p molekulyar ko'rinishida yozaman mr mana mana shuni bo'lamiz valentlikka valentlikka demak bu yerda pastaki v bu valentlik hajmi emasshu valentlik deb yozib qo'yay mana shu yerda ekvivalent kelib chiqadi masalan kalsiy uchun kalsiy o'zgarmas ikkivalentli bu yerda uni ekvivalent kelib chiqadiki um, massasi demak 40, nisbiy massasi kalsiy va ekvivalenti 20 ga tengligi kelib chiqadi bu ekvivalent endi elektrokimyoviy ekvivalent bu mana bu yerda chiqadigan ekvivalent emas Elektrokimyoviy ekvivalent bu o'sha oddiy ekvivalentni 96500 ga bo'lingani 96500 nima ekanligini ham hozir tushuntiraman Xo'p, 96500 ga bo'lingani 96 mana shu k ya'ni bu elektrokimyoviy ekvivalent bo'ladi. ekvivalent bo'laditushunarli bo'ldi Xo'p, endi 96500 nima va qayerdan kelib chiqqan 96500 bu 96500 olti ming besh yuz bu bir mol elektronni bir mol elektronni zaryadi demak bir mol elektronning zaryadi ho'p kelinglar haqiqatdan shundaymi yo'qmi hisoblab ko'ramiz demak agar ma'lumotnoma spravoчhnikka qaraydigan bo'lsak bitta elektronni zaryadi bitta elektron zaryadi bir butun to'qqiz o'n darajasi minus o'n to'qqiz kulon bir butun to'qqiz o'n darajasi minus o'n to'qqiz kulon bu bitta elektronni zaryadi demak manfiy zaryadlangan elektron bilasiz o'sha uchun minus bir butun to'qqiz o'n darajasi minus o'n to'qqiz kulon bu degani mana shu birdan oldinda o'n to'qqizta nol bor ya'ni bu judayam kichkina elektron haqiqatda juda yam kichik zarracha va uni zaryadi ham shunchalik kichkina bo'ladi va manfiy zaryad endi bir mol zarrachada biz bilamiz har qanday moddani bir molida olti butun nol ikki o'n darajasi yigirma uchta demak zarracha bo'ladi agar elektron ham olti butun nol ikki o'n darajasi yigirma ta bo'lsa demak u bir mol degani ho'p bitta elektronni zaryadini bilamiz bir butun to'qqiz minus bir butun to'qqiz o'n darajasi minus o'n to'qqiz kulon agar shuni hisoblaydigan bo'lsak minus to'qson olti ming besh yuz kelib chiqadi yaxlit xuddi shunday son kelib chiqmaydiku endi bu yerda bir butun to'qqiz oxirigacha hisoblanmagan va mana bu yerda olti butun nol ikki xullas to'qson olti ming besh yuz mana shu yerdan kelib chiqqan bu demak kulon kulon a, bir mol elektronni zaryadi to'qson olti ming besh yuz kulon bo'lgan ho'p bu nima uchun kerak bizaga biz bilamizki bu yerdagi massa haqiqiy massa mana bu yerda kichkina m bu yerdagi massa esa nisbiy massa mana shu nisbiy massa haqiqiy bo'lishi uchun bu bir mol bo'lishi kerak bir mol bo'lishi kerak va o'sha uchun ham bu yerda ekvivalent qo'yolmamiz elektro kimyoviy ekvivalent qo'yamiz chunki elektro ekvivalent bu bir moli emas o'shani bitta zarrachasi uchun hisoblangani hop endi va bitta zarracha uchun bu massa haqiqiy massa bo'ladi o'sha uchun e, bu yerda ekvivalent agar ishlatiladigan bo'lsa uni e, bir mol uchun ishlatish kerak to'qson olti ming besh yuz uchun ishlatish kerak hop agar e, qisqasi oddiyroq qilib tushuntiradigan bo'lsam oddiyroq qilib tushuntiradigan bo'lsam tasavvur qiling bitta atom bitta atom unga bitta elektron yetishmay turibdi yani mana shu atomda aytaylik ikkita elektron bo'lishi kerak o'zi lekin u bitta elektronni chiqarib yuborgan bitta elektroni bor mana bu yerda bitta elektroni bor ak elektronni boshqacha rang bilan chizaman hozir mana va buni zaryadi minus atomni zaryadi minus keling plus qilaylik plus chunki bu o'rtasidagi bu yadro yadro atrofida bitta elektron bor plyus zaryadi bitta -e elektronni chiqarib yuborgan aytaylik mana shu atom bunga kelib bitta -e elektron qo'shilishi kerak va hosil bo'lishi kerak hosil bo'lishi kerak ikkita elektronli zaryadi nol bo'lgan ya'ni zaryadga ega bo'lmagan atom hosil bo'lishi kerak bu -e yerda mana bu bitta -e elektronni zaryadi to'qson bir butun to'qqiz uni ustia minus o'n to'qqiz koon mana bu endi tasavvur qiling mana shu atom bitta dona emas bir mol bo'lsin ya'ni olti butun nol ikki o'n darajasi yigirma uch ta bo'lsin mana shu atomni bu ionni bu atomga o'tkazish uchun elektrondan ham bir mol kerak bittasi uchun bitta kerak bir mol uchun bir mol kerak va bu uchun endi zaryad to'qson olti ming besh yuz kulon bo'lyapti demak har bitta ionni zaryadini bir birlikka o'zgartirish uchun to'qson olti ming besh yuz zaryad kerak bo'ladi qisqacha qilib tushuntiradigan bo'lsak to'qson olti ming besh yuz mana shu uchun kerak zaryadni bir birlikka o'zgartirish uchun kerak endi aytaylik atomlarni zaryadi bir birlikka o'zgarmagan bo'lishi mumkin aytaylik ikki birlikka masalan plyus ikki bo'lishi mumkin zaryad ikki plyus bo'lishi mumkin zaryaddi birinchi son yoziladi keyin ishora 2 plyus bo'lishi mumkin aytaylik bunda keyin ikkita elektron kerak bo'ladi demak bu yerda endi 96500 olti ming besh yuz emas undan ikki barobar ko'p kerak buni bir moli uchun demak agar aytaylik kalsiy bo'ladigan bo'lsa to'qson olti ming besh yuz kalsiyni bir molini kalsiy nolga o'tkaz olmaydi yarmini o'tkazadi uni yigirma grammini qirq grammini emas o'sha uchun ekvivalentiga mos ravishda chiqadi deyilgan ya'ni kalsiyni ekvivalenti bu yigirma grammi ya'ni bir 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 zaryadiga to'g'ri keladigan massasi ekvivalent agar shunaqa deb elektroliz jihatdan qaraydigan bo'lsak bir zaryadiga to'g'ri keladigan massasi masalan aлюмiний ionida qanday bo'ladi uch plyus bo'ladimi massasi yigirma yetti har bir plyus zaryadiga qancha to'g'ri keladi to'qqiz to'g'ri keladi demak to'qson olti ming besh yuz kulon buni to'qqiz grammini o'zgartira oladi degani ya'ni 9 to'qqiz 0 ga o'tkaza oladi alyuminiyni degan. demak bu yerda kelib chiqadiki o'sha ikkita elektronni qabul qilib oladi bu va 0 ga 0 ko'rinishga o'tadi atom ikki plyusdan nolga o'tadi to'qson olti ming ko'paytirilgan 2 zaryad bilan demak 96500 qayerdan kelib chiqqanini elektronni zaryadidan kelib chiqqan ekanligini 1 mol ekanligini tushundik endi mana bu formula bu formula nima ekanligini ko'rib chiqamiz Xo'p. bu formulani hozir boshqatdan yozib olamiz m barobar demak Q ko'paytirilgan k Q bu yerda aytaylik zaryad masalan aytaylik elektronni zaryadi 96500 bo'lsin ya'ni 1 mol elektron bo'lsin aytaylik kalsiy bo'lsin metalimiz qirq bo'lingan kalsiyni elektrokimyoviy ekvivalenti to'qson olti ming besh yuz bo'lyapti ha yo'q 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 kalsiyni ekvivalenti qirq emas yigirma edi demak yigirma bo'lingan to'qson olti ming besh yuz bo'lyapti bu yerda massaga teng bo'lyapti massa nimaga teng bo'ladi to'qson olti ming besh yuzlar qisqarsa agar yigirma grammga teng bo'ladi yigirma grammga teng bo'ladi ho'p demak a, agar bu yerda kattaroq miqdorda tok o'tsa to'qson olti ming besh yuz emas undan ko'p o'tsa ikki barobar ko'p o'tsa 40 gramm chiqadi demak qancha ko'p tok o'tsa shuncha ko'p massa miqdorida demak modda ajralib chiqadi aytaylik bu metal misolida ko'rdik aytaylik bu kislota qoldig'i ham bo'lishi mumkin masalan xlor bo'lishi mumkin xlordi demak zaryadi agar xlorid ko'rinishida bo'layotgan bo'lsa minus bir bo'ladi va mana shu xlorid ko'rinishida xlor agar o'tgan darsda eslaydigan bo'lsak kislorodsiz kislota qoldig'i bo'lgani uchun a nota xlorni o'zi xlor nolga o'zgarishi kerak ikkita xlor demak xlor nolga o'zgarishi kerak bu yerda demak agar to'qson olti ming besh yuz zaryad o'tadigan bo'lsa xlorni zaryadini ko'rib turibmiz bir birlik ya'ni minus bir ya'ni buni valentlik deb qabul qilib olishimiz mumkin elektronni demak qabul qilib olgan bitta elektronni valentlikni ham ta'rifida o'zi qaraydigan bo'lsak bog'lanishlar soni deb ham aytilardi valentlik ya'ni bu bitta elektron bilan bog'langan bu yerdagi bitta zaryad bitta elektron bilan bog'langanini bildirib turibdi ya'ni xlorni massasi 35.5 bo'ladigan bo'lsa elektrokimyoviy ekvivalentini 35.5 beshu bo'lingan to'qson deb olishimiz kerak ya'ni 35.5 ni 1 ga bo'lganimda ekvivalenti baribir o'sha chiqaveradi o'ttiz beshu hozir buni zaryadi 1 bo'lganligi uchun 96500 ga bo'laman qisqarsa agar bu yerda 1 mol elektronni zaryadi o'tgan paytda 35.5 beshu xlor ajralib chiqadi degan Xo'p. endi masala ozgina qiyinlashishi mumkin agar sizga mana bu zaryad berilmagan bo'lsa to'qson oltiming besh yuz zaryad hozir berilgan edi zaryad berilgandi va osongina ishlab qo'ydik elektro kimyoviy ekvivalentni zaryadga ko'paytirib qo'yib massa topdik endi bu zaryad tok kuchi va vaqt bilan ham ifodalanishi mumkin tok kuchi demak bu i vaqt esa t hozir yozaman i bu tok kuchi tok kuchi tok kuchi deyilgan lekin man ko'proq buni tezligi deb tushunaman elektronlarni tezligi yoki bo'lmasa tokni harakatlanish tezligi chunki u vaqtga bog'liqda bu nima degani o'zi tok kuchi bir sekundda qancha zaryad harakatlanishi bu tok kuchi deyiladi bir sekundda masalan aytaylik bir sekundda 2 uh, kulon zaryad harakatlansa tok kuchi 2 amper bo'ladi bu amper bilan ifodalanadi demak amper tushunarli bo'ldi demak buni birligi nima bo'ladi kulon taqsim sekund yoki minut yoki soat uh, bu tok miqdoriga bog'liq ya'ni vaqt birligi ichida o'tadigan tok miqdori bu tok kuchi t esa bu vaqt vaqtni bilamiz sekund minut soat endi ikkalasini bir biriga ko'paytirsak masalan aytaylik o'n sekund davomida tok o'tdi tokni kuchi aytaylik besh amper edi demak besh amper degani bu har bir sekundda besh kulon o'tgan degani umumiy o'n sekundda o'tgani bu ellik kulon bo'ladi ya'ni quv bu yerdagi quv ellik chiqadi bizaga tushunarli bo'ldi deb o'ylayman tok kuchi va vaqt demak mana shu quvni bermasdan tok va vaqtni berishi ham mumkin ikkalasini bir biriga ko'paytirib mana bu yerdagi kulonni topib olsak bo'ladi ho'p endi massani hisoblash mana shu ekvivalent bilan bog'liq birinchi qonunini o'ylaymanki iloji boricha tushuntirishga harakat qildim hamma o'sha ikir chikirlari bilan eng o'sha kerak bo'ladigan joylari bilan eng to'liqligicha tushunarli bo'lsin deb har bittasini sharhlashga harakat qildim endi esa ikkinchi qonuniga o'tamiz faradayni faradeyni ikkinchi qonuni bu agar bir nechta elektrolit eritmalardan bir xil miqdorda tok o'tsa bir nechta elektrolitlarni eritmasi bor masalan aytaylik bu birinchi elektrolizor ikkinchi elektrolizor i uchinchi elektroor hammasiga demak bir xil miqdorda kelyapti tok kelyapti hammasidan bir xil mana shu jarayonda katodda va anodda ajraladigan katodlarda va anodlarda ajraladigan moddalarni massalari ekvivalentlariga to'g'ri proporsional bo'ladi deb aytadi bu nima degani masalan birinchi eritmada bor kaliy ikkinchi eritmada bor kalsiy uchinchi eritmada bor aytaylik temir keling shuni eritmami suyuqlanma qilib olaylik kaliy xlorid kalsiy xlorid va temir xlorid suyuqlanmas chunki eritmada kaliy chiqmaydi nimada eritmada kalsiy chiqmaydi temir chiqishi mumkin lekin suyuqlanma qilsak mana shu ekvivalentlariga bog'liq bo'lib qoladi ya'ni faradeyni qonuni eritmada yoki suyuqlanmada deb aytiladi demak elektrolit eritmasi yoki suyuqlanmasidan bir xil miqdorda tok o'tgan paytda chiqadigan ano yoki katodda chiqadigan moddani massasi ekvivalentiga to'g'ri proporsional deydi bir xil tok o'tgan paytda tasavvur qilamiz demak bir farad tok o'tgan hammasidan bir farat bir farad degani nima degani boyagi to'qson olti ming besh yuz kulon bor tok miqdori ana shu bir farad faraden nima qilgani uchun o'zini sharafiga buni mana shuncha bir mol elektronni zaryadini bir farad deb qabul qilgan demak bir farad tok o'tgan paytda demak bu bir mol elektron bo'lganidan keyin bir mol kaliy plyusni kaliy nolga o'tkaza oladi chunki kaliyni zaryadi bir va bu yerda chiqadi o'ttiz to'qqiz gramm kaliy o'ttiz to'qqiz gramm kaliy lekin kalsiyni zaryadi ikki plyus temir uch plyus turibdi bu yerda uch xloridi ikki xloridi kaliy bir xlorid bu yerda de kalsiyni demak bir molini elektronni bir moyli qaytara olmaydi faqat yarim moylini qaytara oladi kaltsiyni chunki kalsiyni zaryadi ikki plyus ikkita elektron kerak har bittasiga va bir moyli yarim moyli uchun kerak bo'ladi bu yerda chiqadi kalsiydan 20 gramm e'tibor bering kaltsiyni atom massasi 40. kaliyni atom massasi o'ttiz to'qqiz kichkina lekin bir mol elektronni zaryadi bir farad to'qson olti ming besh yuz kulon tok o'tgan paytda kaliy ko'proq chiqadi kalsiydan ko'ra chunki nima sababdan desa bu atom massaga emas ekvivalentga to'g'ri proporsional chunki kaliyni ekvivalenti kalsiydan katta kaliyni ekvivalenti o'ttiz to'qqiz kalsiyni ekvivalenti yigirma temirni ekvivalenti nima bo'ladi bu yerda chiqadi 56 olti taqsim uch gramm buni bo'lganda butunliy son chiqadi o'sha uchun nim a bo'lib o'tirganim yo'q to'g'riroq bo'lishi uchun kasr ko'rinishida yozib qo'ydim o'zlaringiz bo'lib topi olishinglar mumkin ho'p bu yerda eng kichkinasi mana shu temir chiqadi bu yerda yigirmadan ham kam chiqadi lekin atom massasi eng katta bu temir ellik olti atom massasi qirq atom massa bu kalsiyda kaliyda boa o'ttiz to'qqiz atom massa atom massalarga bog'liq emas ekvivalentlariga bog'liq bo'ladi ya'ni ekvivalent qancha katta bo'lsa so, bir xil tok o'tganda shuncha katta miqdorda katodda yoki okay, anota ajralib chiqadi moddadan ikkinchi qonuni mana shuni bildiradi faradeyni ikkinchi qonuni asosiy masalada ishlaydigan formula bu o'sha formula m barobar demak qu ku, ko'paytirilgan q yoki buni ochib yozish mumkin m barobar quni o'rniga i t qo'yishimiz mumkin i t va k qo'yishimiz mumkin yoki okay, yana ham agar buni nima ko'rinishiga keltiradigan bo'lsak sodda yoymaroq roq ko'rinishiga keltiradigan bo'lsak m barobar i ko'paytirilgan t k nimaga tengligini yozdik boya k bu ekvivalentni to'qson olti ming besh yuzga bo'linganiga teng ho'p bu yerda nima chiqadi ekvivalent ani joyiga demak 96500. olti ming besh yuz mana bu formula demak har doim ishlatsa bo'ladigan formula ko'pincha agar sizga tok kuchi berilgan vaqt berilgan va modda berilgan moddani ekvivalentini qo'yasiz 96500 olti ming besh yuz va massasini topaolaverasiz yoki massa berilgan bo'lsa ekvivalent topasiz moddani topishingiz mumkin yoki massa berilgan modda bor vaqt yo'q tok kuchi bor vaqtni ham topishingiz mumkin xullas bu yerda har bittasini topishni alohida formulasini yozib o'tirmayman o'zlaringiz demak matematika buyog'i shundan kelib chiqib shu formuladan kelib chiqib topa olishinglar mumkin ho'p bugungi mavzu o'ylaymanki tushunarli bo'ldi faradeni birinchi va ikkinchi qonuni asosan masala ishlashda demak kerak bo'ladi yani bu formulalar va qonuniyatlar demak hozir bitta masala ham ishlaymiz shu faraday qonunlariga bog'liq ho'p shu masalaga e'tiborlaringizni qaratmoqchiman bu masalada nima deyapti nol yetti maarli to'rt yuz millilitr sulfat kislota eritmasi berilgan kislota konsentratsiyasini bir mayarga yetkazish uchun eritmadan besh butun to'qqiz yuz ellik olti amper tokni necha soat davomida o'tkazish kerak deb savol berilyapti bizga hop demak sulfat kislota birinchi eslab olamiz o'tgan darsdan sulfat kislota eritmasi qanaqa elektrolizga uchraydi agar elektr toki o'tkazilsa sulfat kislota eritmasi orqali elektroliz qanday sodir bo'ladi ho'p ionlar bor bu yerdan vodorod kationi su va suvda ham vodorod kationi bor va iloji yo'q boshqacha ka kation yo'q o'sha uchun katodda vodorod chiqishga majbur ho'p endi kislota qoldig'iga qaraymiz kislota qoldig'i qanaqa bu yerda sulfat kislota ya'ni kislorodli kislota qoldig'i kislorodli kislota qoldig'i suvdagi ki oqashdan ko'ra demak eritmada qoladi va suvdagi ki oqashdagi kislorod chiqadi bu yerda ya'ni a, anodda oh chiqadi kislota qoldig'i anodda chiqmaydi va u eritmada qoladi eritma o'zgarishsiz qoladi ya'ni sulfat kislota elektrolizga uchramaydi degani bu sulfat kislota emas faqat suv elektrolizga uchraydi degan ya'ni suv parchalanadi vodorod va kislorodga mana shu jarayon boradi bu yerda sulfat kislota hech qanaqa elektrolizga uchramaydi o'zgarmaydi chunki kislorodli kislota bo'lganligi uchun Xo'p. endi agar suv elektrolizga uchrasa sulfat kislotada bu degani kislot kislotani konsentratsiyasi oshadi degan. ya'ni suv kamaysa suv bu erituvchi erituvchi kamaysa erigan moddani konsentratsiyasi oshadi lekin erigan modda o'zgarmaydi uni miqdori o'zgarmaydi-yu, faqat erituvchi hisobiga erituvchi kamayishi hisobiga konsentratsiyasini oshiradi bizlarga berilgan dastlabki konsentratsiya bu nol yetti mol taqsim litr nol yetti mol taqsim litr konsentratsiya hajmi esa nol to'rt litr berilgan to'rt yuz millilitr bu nol to'rt litr degani ya'ni millilitrni litrga o'tkazib oldim nol yetti maylar degani bir litr eritmada nol yetti mol modda bo'ladi degani demak hisoblaydigan bo'lsak agar nol to'rt molda nol yigirma sakkiz mol modda bo'ladi bu yerda litr bilan litr qisqaradi va faqat mol chiqadi modda miqdori 0.28 yigirma sakkiz mol sulfat kislota bo'lgan eritmada nol yigirma sakkiz mol sulfat kislota endi bu kislotani konsentratsiyasi bir malyarli bo'lishi kerak qachon bir malyarli bo'ladi tenglama tuzamiz demak nol molni man necha litrga bo'lsam agar necha litrga bo'lsam bir mol taqsim litr chiqadi demak mol taqsim litr chiqadi bu yerdan ko'rib turibmizki x 0,28 litr bo'lishi kerak bir chiqishi uchun 0,28 litr bu 280 yuz sakson millilitr degani ikki yuz sakson ho'p bu yerdan topdik biz nimani 400 ml eritma 280 ml gacha kamayishi kerak demak to'rt yuzdan agar ayiradigan bo'lsam ikki yuz saksonni bir yuz yigirma millilitrga kamayishi kerak eritma nima hisobiga kamayadi albatta suv elektrolizi bo'lishi hisobiga demak suvni bir yuz yigirma grammi elektrolizga uchrashi kerak suvni agar zichligini bir deb oladigan bo'lsak bir gramm suv bir millilitr bo'ladi o'shanda bir yuz yigirma gramm suv elektrolizga uchrash kerakligini topamiz demak 120 g yigirma gramm suvni elektrolizga uchrash uchun qancha vaqt ketishi kerak formula bor edi m bu yerdagi massa bor bizda bu 120 demak tok kuchi ko'paytirilgan vaqt ko'paytirilgan ekvivalent bo'lingan 96500 shu formulaga qo'yib hisoblaymiz bu yerda 120 yuz yigirma berilgan bizga va bir teng tok kuchi besh butun to'qqiz yuz ellik olti hop ko'paytirilgan ko'paytirilgan vaqt noma'lum x va ko'paytirilgan ekvivalent suvniki demak suv bu tuzilishini yozadigan bo'lsak agar mana shu yerdan uzilishi uchun ya'ni kislorod ikki minusdan demak nolga o'tishi uchun kislorod nolga o'tishi uchun mana bu yerda kislorod ikkita elektronni qabul qilishi kerak va ikkita vodorod plyusdan nolga o'tishi uchun ham ikkita elektronni qabul qilish kerak demak mantiqan o'ylab qaraydigan bo'lsak suv bu yerda suvni bu e, su, su yerda ikkiga bo'lishimiz kerak o'n sakkizni Ba, shundan Yaqa, va shundan ekvivalentini 9 qo'yib olishimiz kerak bu yoqqa 9 qo'yamiz va bo'lingan 96500. bundan x bu yerdagi vaqt edi t ya'ni bu shuni topishimiz mumkin 120 ko'paytirilgan 96500 Bar olti barobar besh butun to'qqiz ko'paytirilgan 9 ko'paytirilgan x demak xni topish uchun mana bu ko'paytmani mana bu ikkita ko'paytmaga bo'lishim kerak shuni hisoblab qo'yamiz demak bir yuz 50, yigirma ko'paytirilgan to'qson olti ming besh yuz bo'lingan besh butun to'qqiz yuz ellik olti bo'lingan 9 barobar demak chiqdi sekundda chiqadi albatta bu yerda yigirma sakkiz -ke ho'p ikki yuz o'n olti ming yigirma sakkiz chiqdi agar buni minutga o'tkazadigan bo'lsak oltmishga bo'lishimiz kerak ha demak ikki yuz o'n olti ming nol yigirma sakkizni bo'lsam oltmishga minuta chiqadi 3600 minut va buni yana oltmishga bo'ladigan bo'lsam bu yerda xullas shuni uch ming olti yuzga bo'lib qo'yish kerak soatda chiqishi uchun hop bo'lingan 3600 barobar demak javobimiz 60 soat chiqadi 60 soat t demak 60 soat ekan o'ylaymanki bu masala sizga demak tushunarli bo'ldi bugungi mavzuyimiz elektroliz qonuniga bag'ishlangan mavzuyimiz shundan iborat edi agar ushbu video sizga yoqqan bo'lsa video sizga yordam bergan bo'lsa unga layk bosing kommentariyada yozib qoldiring agar biron bir tushunmagan joyigiz bo'ladigan bo'lsa yoki man bilan bog'lanish uchun kommentariyada o'zimni demak ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimni qoldiraman e'tiboringiz uchun rahmat sog' va salomat bo'ling